Dadajon. Mana bu tuz zot, mana bu ikkita olti. Pagon, dadajon. Ye, keling, yana bir sho'xlik aytyapsiz. E, chidasangiz o'ynang, dadajon. E, men o'ynamayman, ey, qo'y. Ha, keling, ha, yutqazib beraman, dadajon. Dadajon, shu gitchin suying. Ya, siz jillimisiz, kelib onasini ham bitta kichkina bu qo'ying buni. Onasini suyingmi? E, yo'q, e, qo'yvaring, e. Kecha so'ydik-ku o'zi. Yana so'ygim kelyapti-da. E, chiqing, boshqa ishlar qiling, e. Ye, kelin, qayerga olib ketyapsiz apparati? Hamsoyamiz 2 sotik yeri bor ekan, o'sha 100 mingga gaplashib, urib pulini olib kelaman. Keyin sizga shashlik olib beraman, dadajon. Ye, o'zimni kelin. Mayli, yaxshi borib keling. Kelinmisan, kelinda, orzudagi kelinda bu. Ha, kelin, nima qilyapsiz? Zaldorda murabbo qilandim, dadajon. Молодец, kelin, baribir yozda qish g'amini yeyish kerak. Menga qarang, ishlaringiz bo'lingda bir onangiz ham ko'rib keling. 2 oy bo'ldi onangizga bormaganingizga. E, dadajon, o'sha uyda 22 yil yashadim. Ko'p borsam qadrim qolmaydi. Sog'insalar o'zlari keladilar. Ana, kelin bo'lsa shunday bo'lsin. Shaytaq, hey, o'l butunay. Dadajon, nima qilib o'tiribsiz? O'tiribman zerikib, kelin. A, telefoningizni oling, bitta nomer beraman. Ye, qanday, kimni nomeri? Ana er o'lgan xolam bor-ku, o'sha nomeri. Ha, u ham beva, siz ham beva. Kechasi gaplashib yotasizlar. E, jillimisiz, kelin, uyaltirmang. Uyalmang, dadajon. Ey. A, shu yoshda uyalib balo bormi?